Bugun yurtimizda muqobil manbalarni shakllantirishga qaratilgan tashabbuslar faol, yangi quvvatlar hajmi ortmoqda. Farg'ona issiqlik elektr markazida 2 megavatt quvvatli quyosh fotoelektr stansiyasi ishga tushirildi. Loyiha on grid rejimida ishlaydi va yiliga qo'shimcha 5 million kilovatt soat elektr energiyasi ishlab chiqaradi. Bu orqali bir yilda 1.2 million kub metr tabiiy gazni iqtisod qilishga erishiladi. Tabiiyki, yoqilg'i resurslari tejalib, atmosferaga chiqadigan zararli gazlar kamayadi. Maqsad issiqlik elektr markazida o'z ehtiyojlari uchun sarflanadigan elektr energiyasini muqobil energiyadan qoplash orqali ishlab chiqariladigan quvvatni to'liq aholi iste'moliga yo'naltirishdir.